Dadajon, o bu qara faralarni ko'rib Cobalt deb o'ylayapsan buni, dada. Bu Cobalt emas, bu Spark bo'ladi bu. Faralar midnight qilingan, dadajon. Sakadiska balonlari yangi, dada. Yili 14. Ikkinchi pozitsiya, dada, bu o'zini yaxshi ko'rayotgan братишка larimiz uchun bu свидания ketayotgan moshinchalardan bu, dada. Ichlarini qara, аккуратный ligini. Tesla monitor, shumka, punka hammasi bo'lgan, dada. Чехол chalari чёткий turibdi, top tozagina. Moshincha yotgan bu 120 mingta yurgan moshin. Olasiz, minasiz, dada. Kechqurun bunga minib, yoz payti kelganga тонировка chalarni urib, konditsionerchalarni yoqib, shunchagina tushiring, tamom, shishasini ko'p tushirmang. Bitta kishiga bap qilasiz, kelib minaveradi o'zi hammasi. Pulga kelayotgan bo'lsak, puli, aka, 5600. Yana ozgina savdochasi bor. Yili 14. Yetishmayotgan pullaringizni kreditcha qilib beramiz. Moshinchalaringiz bo'lsa, hisoblab olamiz. Kelasiz, tinqini sanaysiz, minasiz, ketasiz, aka. Подписка, layk faqat shu esimdan chiqadi, vergilay. Men endi yangimanda holi. Подписка, laykni bosing. Biz ham bunaqa moshinchalarni zo'r-zo'rlarini bosamiz, aka.